Hukumat o'sha yig'ilishda ham aytildi, 4 yilda o'sha 28 ta ilmiy tadqiqot tashkilotlari tashkil qilindi, 4 ta innovatsion texnopark ochildi, olimlarni oyligi masalan 3 barobarga oshirildi, lekin hali natija kutilgan darajada bo'lmayapti. Masalan 100 dan ortiq ilmiy tashkilotlar faoliyatida ular tomonidan olib borilayotgan izlanishlarda natija yo'q. Masalan 24 ta muassasa o'tgan yil xalqaro tan olingan jurnallarda birorta ilmiy maqola chop etilmaganligi, bu jarayonda umuman innovatsiya vazirligi ilmdan ishlab chiqarishga bo'lgan jarayonni o'zaro bog'lovchi yaxlit tizim va muhitni yo'lga qo'ya olmayotgani ham tanqid qilindi. Innovatsiya rivojlanish vazirligi o'tkazilgan yig'ilishda qanday xulosalar oldi, qanday vazifalar belgilab oldi? Innovatsiya rivojlanish vazirining o'rinbosari Olimjon aka To'ychiyevga so'z beramiz. Marhamat. Rahmat. Haqiqatan ham 3 dekabr kuni davlatimiz rahbari boshchiligida o'tkazilgan ushbu videoselektor yig'ilishini biz bir nima desam ekan, o'zimizni faoliyatimizga yana bir bor alohida tanqidiy nazar bilan e'tibor berib qarashga bir turtki bo'ldi desam adashmagan bo'laman. Negaki haqiqatan ham oxirgi 4 yilda yurtimizda ilm, fan va innovatsiyalar sohasida juda ham katta olamshumul ishlar amalga oshirildi. Birinchi navbatda shu innovatsion rivojlanish vazirligining o'zining tashkil etilganligini o'zi ham boshqa bir mamlakatlarda amalga oshirilmagan katta bir siyosiy irodani evaziga amalga oshirilgan ish sifatida ko'rishimiz mumkin va aynan yana bir narsaga alohida to'xtalib o'tishimiz kerakki, butun dunyo hozirgi kunda ilmiy salohiyat bilan natijaga erishib kelmoqda. Chunki resurslar borgan sari cheklanib bormoqda. Aynan shu cheklangan resurslardan unumli foydalanish nuqtai nazaridan biz albatta faqat ilm fan yutuqlariga emas, balki to'g'ridan to'g'ri innovatsiyalarga asoslangan iqtisodiyotga o'tkazadigan bo'lsak, innovatsion rivojlanishga erishishimiz mumkin bo'ladi. Va aynan mana shu maqsadda Prezidentimiz boshchiligida o'tkazilgan ushbu videoselektor yig'ilishida biz asosiy xulosa sifatida o'zimizga belgilab olgan masalalardan ham biri shundaki, yetarli bo'lgan barcha huquqiy asoslar yaratildi, kerakli, zarur bo'lgan va shu bilan birgalikda sharoit nuqtai nazaridan ham juda ham katta bir ishlar amalga oshirdi. Olimlarimizni mana oyliklari shu haqida, shu bilan birgalikda 32 million dollarga asbob uskunalar, ilmiy asbob uskunalar olish rejalashtirilgan. Shu 4 yil oxirgi 4 yilda mana hammasini amalga oshirib kelmoqda. 120 milliard so'mlik o'sha ilmiy tadqiqot muassasalarimiz, umumiy oliy ta'lim muassasalarimizda qurilish ishlari amalga oshirilmoqda va bularning barchasi faqat shu pravart maqsad iqtisodiyotimizga xizmat qiladigan, xalqimizga, jamiyatimizga xizmat qiladigan yangi ilm fanni amalga oshirish. Lekin so'nggi yillarda agar alohida bir e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, ilm fan hamda ishlab chiqarish sohasi bir qancha bir-biridan salgina uzilib qolgan deb aytsam to'g'ri bo'ladi. Bu narsani tan olib aytish kerakki, bu yerda asosiy masala ham mana innovatsiya vazirligining oldiga qo'yilgan vazifalardan biri ham aynan ko'prik sifatida mana shu sohalarni bir-biriga biriktirish va shu bilan birgalikda yangi innovatsiyalarni hayotga tatbiq etish jarayoni. Endi biz hozirgi kunda O'zbekistonda amalga oshiriladigan ishlarni tahlil qilish bilan birgalikda umuman butun dunyodagi amalga oshirilgan ishlarga bir alohida e'tibor qaratadigan bo'lsak, umuman innovatsiyalarni hayotga tatbiq etilish jarayoniga e'tibor qaratiladigan bo'lsa, butun dunyoda ham innovatsiyalarni hayotga tatbiq etilish jarayoni bir qancha bosqichlardan tashkil topgan bo'ladi va aynan mana shu bosqichlarda birinchi navbatda biz yangilikka, ya'ni innovatsiyalarga nisbatan qandaydir bir ochiqlik jamiyatimizda, umuman ishlab chiqarish tarmoqlarimizda, kerak bo'lsa hududlarimizda ochiqlikni agar amalga oshiradigan bo'lsak, ancha ishlarimiz osonlashadi. Chunki ko'proq mana shu innovatsiyalarni hayotga tatbiq etish nuqtai nazaridan biz xalqaro tajribani o'rgandik, xalqaro nima desam ekan, ish amalga oshirilgan ishlar, mexanizmlar tahlil qilib chiqildi. Bu ko'p holatlarda jamiyat bilan birgalikda rivojlanadigan soha sifatida bir qarash kerakligini, bu ko'proq ijtimoiy masala ekanligini, ya'ni o'sha innovatsiyalarni odam o'ziga qabul qilishi bilan bog'liq bo'lgan masalalar ekanligiga alohida e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi va shu bilan birgalikda hurmatli prezidentimiz tomonidan bildirilgan eng asosiy fikrlar ham bu ko'proq ishlab chiqarishimizda, ya'ni hududlarimizdagi mavjud muammolarni yechimiga qaratilgan tadqiqotlarni amalga oshirish. Albatta, biz kelajak fanni rivojlantirish, umuman ilm fanni rivojlantirish nuqtai nazaridan mana konsepsiya alohida qabul qilindi, 2030 yilgacha rivojlanish bo'yicha ishlarni amalga oshirib boramiz, lekin shu bilan birgalikda biz hozirgi kunda, bugungi kunda oldimizda turgan asosiy masalalarni yechimiga ham e'tibor qaratishimiz kerakligi alohida ta'kidlab bo'ldi. Buning uchun faqat va faqat birgina yo'li biz hamkorlikda, birgalikda mana shu ishlarni amalga oshirishimiz. Mana kuni kecha
G'arida ham ta'kidlab o'tganlardek, innovatsiya vazirligida biz tashkillashtirdik. Platforma sifatida bizga ham olimlarimiz o'zlarining ishlamalari bilan kelishdi, ham tarmoq vakillari, rahbarlari kelishdi, hududlardan kelishdi. O'zlari birgalikda o'tirib, mana shu bir stol atrofida ilmiy ishlanmani taqdimotini o'tkazish bilan birgalikda buni ishlab chiqarishdagi muammoni yechimiga qaratilganligini. Albatta, biz bu narsani bir necha bor tashkillashtirishga tashkillashtirdik, amalga oshirdik, lekin bu narsani tizimli ravishda amalga oshirish uchun biz hammamiz hamjihatlikda harakat qilishimiz kerakligini, eng avvalo shu chet eldan kerak bo'lsa tarmoqlarimizda xarid qilinadigan yangidan yangi texnologiyalar bo'ladimi, yangi kirib keladigan investitsiyalar bo'ladimi, barchasini o'zimizni olimlarimiz bilan birgalikda bamaslahat amalga oshirishimizni kerakligini alohida bir ta'kidlab o'tdilar. Hurmatli prezidentimiz, bundan buyog'iga mana shu kabi ishlarni amalga oshirib boramiz va yana bitta alohida e'tiborli tarafi shundan iboratki, birinchi navbatda avval o'zimizdagi bor ilmiy ishlanmalarga e'tiborni qaratib, undan so'nggina agar yechimi topilmasagina keyin chet el ishlanmalari bilan birga ishlaydigan bo'lsak, menimcha ayni muddao bo'lgan bo'lardi. Va shu bilan birgalikda bir alohida masala ham borki, boyaga ta'kidlab o'tganingizdek, haqiqatdan ham olimlarimizda mana shu 24 ta ilmiy tadqiqot muassasamizda umuman chet el jurnallarida maqolalar chop etilmaganligi, yo bo'lmasa patentlarimizning soni ko'p emasligi, bitta tashkilotga 1.5 tadan patent to'g'ri kelayotganligi, bularning hammasi bu ko'proq ham olimlar tomonidan bo'layotgan bog'liq vazifa bo'lsa, shu bilan birgalikda buni hayotga tatbiq etish nuqtai nazaridan ham biz e'tibor berib qaratishimiz kerak, chunki bu hamohanglikda birgalikda agar amalga oshirilsa buni natijasi ham yaxshiroq bo'ladi degan bir masalada biz o'zimizga xulosa qilib oldik va Innovatsiya vazirligi doimiy ravishda, tizimli ravishda bu ishlarni ilmiy tadqiqot muassasalari, oliy ta'lim muassasalari va tarmoqlar bilan, hududlar bilan birgalikda biz amalga oshiramiz. Yana shu o'rinda bitta narsani alohida ta'kidlab o'tish kerakki, mana shu mustaqillik davridan beri ilk bora O'zbekistonda ilm, fan va ilmiy faoliyatga to'g'risidagi qonunimiz qabul qilindi. Ushbu qonunimizda alohida belgilanib o'tilganki, bizda o'sha har bitta hududda ilmiy tadqiqotlarni amalga oshirish nuqtai nazaridan, ya'ni hududiy tanlovlarni tashkil etish borasida biz bu masalada mana hududlarimiz rahbarlari bilan kelishgan holda, biz endi har bitta hududni o'zidagi muammosini yechimiga qaratilgan ishlarni tashkillashtirib boryapmiz. Mana prorektorlarimiz bilan yilni boshida biz bu ishlarni amalga oshirishni boshladik, ya'ni ma'lum bir hududni muammosiga qaratilgan seminarlar, uchrashuvlarni tashkillashtirib, o'sha hududdagi bor muammoni olimlar oldiga qo'yish masalasini biz tashkillashtirganmiz. Yana shu bilan birgalikda alohida ta'kidlab o'tish kerakki, shu Innovatsiya vazirligi tomonidan bundan buyog'iga davlat ilm-fanga oid davlat dasturlari doirasidagi har bitta tanlovda biz maksimal darajada harakat qilyapmizki, aynan avval tadqiqotni boshlashdan oldinoq uni davlat buyurtmasi sifatida shakllantirib, muammoni yechimiga qaratilgan ilmiy tadqiqotlarni tashkillashtirishga o'ylaymanki, mana shu boshlangan qadamlar yaqin davr ichida o'zini natijasini ham berishi boshlaydi. Lekin bunga qaramasdan biz baribir yanada ko'proq e'tiborimizni mana shu sohaga qaratib va shu bilan birgalikda jamiyatda ham, odamlarni orasida ham, ayniqsa yoshlarimiz orasida ko'proq mana shu innovatsiyaga nima desam ekan e'tiborni ko'proq qaratadigan bo'lsak, bir ayni muddao bo'lgan bo'lardi.